Haramda Rukunul Yamaniga yakın joyda 4 yigit suhbatlashib o'tirar edi. Yuzlari oydek, oliy nasablik, bir-birlariga ulfat, qalblari toza, xuddi haramdagi bir kaptarlardek o'tirishar edi. Ular Abdulloh ibn Zubayr, uning ukasi Mus'ob ibn Zubayr, u kalasining ukasi Urvat ibn Zubayr va Abdulmalik ibn Marvon. Yosh bola o'zini umrini avvalida albatta kelajak haqida bir o'ylaydi. Kim bo'lish haqida bir fikr qiladi. Rivoyat qilinadiki, Sayyidimiz Umar ibn Abdulaziz rahmatullohi alayhi aytadi: "Nafsim amirlik yetishlikni xohladi, yetdim. Unga erishganimdan keyin nafsim xalifalikni xohladi, unga ham yetdim. Unga erishganimdan keyin nafsim jannatni xohladi." Mana endi mana shu 4 yigitni o'rtasida so'z ketdi. Ulardan biri aytdi: "Kelinglar, har bittamiz o'zini orzulari haqida gapirib beradi. Kim nima bo'lmoqchi?" Hammalari fikrga cho'mdi. Hayollari g'ayb olamiga rihla qildi. Har biri nimani orzu qilishi, nimaga yetmoqchi ekanligini aytdi. Abdulloh ibn Zubayr aytdi: "Orzuyim Hijozni qo'lga kiritish va xalifa bo'lish." Ukasi Mus'ob ibn Zubayr: "Men Iroqni qo'lga kiritishni xohlayman. Biron kishi mendan uni talashmasin." Abdulmalik ibn Marvon: "Agar sizlar ikkovingizlar mana shu narsa bilan qanoatlansanglar, men butun yerni qo'lga kiritmagunimcha qanoatlanmayman. Muoviya ibn Abu Sufyondan keyin xalifa bo'lishni xohlayman." Kim qoldi? Urva ibn Zubayr qoldi. U sukut qildi. Hech narsa demadi. Unga yigitlar qarashib: "Ey Urva, sen nimani orzu qilasan?" dedi. Urva ibn Zubayr aytdi: "Dunyolaringizda orzu qilganlaringizga Alloh taolo barakot bersin. Men mansur duoda aytilgandek duo qilib aytamanki, Parvardigor, o'zingni muhabbatingni men uchun eng sevimli narsa qilgin. Sendan bo'lgan qo'rquvni men uchun eng qo'rqinchli narsa qilgin. Senga yo'liqishga bo'lgan shavq sababli dunyo hojatlarini mendan nari qilgin. Ahli dunyolarni, dunyolari bilan ko'zlarini quvontirgan bo'lsang, meni o'zingni ibodating bilan ko'zimni quvontirgin." Urvat ibn Zubayrni qilgan tilagi shu bo'ldi. Mo'min bandani ko'zini quvontiradigan eng birinchi narsa bu hidoyat degan ne'mat. Yana qaytarib aytaman, musulmon kishi uchun eng qadrli, eng birinchi o'rinda turadigan ne'mat bu hidoyat degan, iymon degan ne'mat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Imom Tabaroniyda keltirgan hadis Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhudan aytadilar: "Man qara'al Qur'ona ثم راى احدا اوتي افضل مما اوتي فقد استصغر ما عظمه الله." Ba'zida hayotda biz ham odamlardagi yashamikimiz degan fikr o'tsa kallada, sizdan dunyo matohi ko'proq, dunyoviy maishati kengroq bo'lgan odamni ko'rgan paytda faqatgina shu odam havas qilinadi. Payg'ambarimiz aytadilar: "Eshitinglar, Qur'on o'qishni o'rgangan birodarlar, kim Qur'onni o'qisa, Qur'on o'qishni bilsa, so'ngra kimgadir unga berilgan narsadan afzalroq narsa berilgan deb o'ylasa, tahqiq Alloh ulug' qilgan narsani past sanabdi." Qur'on o'qishni bilasanmi? Bilasan. Alhamdulillah. Bundan katta ne'mat bo'lmaydi. Kim Qur'on o'qishni bilsa-yu, Qur'on o'qishlik ne'matini Alloh bergan bo'lsa-yu, hidoyat bergandan keyin, yana kimdadir nimanidir ko'rib turib, "Onam mendan ko'proq narsa olgan" deyotgan bo'lsa, bu odam Allohni aziz qilgan, Allohni ulug' qilgan ne'matini past sanabdi. "Ha, sendan ko'proq yodlagan bo'lsa sendan balat ekan. Sendan chiroyli o'qiyotgan bo'lsa sendan balat ekan. Sendan ko'ra boshqalarga ko'proq buni ta'lim berayotgan bo'lsa albatta sendan yaxshi ekan. Ammo dunyosiyla ko'p bo'ladigan bo'lsa, shu narsani ko'rib turib mendan onavi afzalroq desa, bu inson noshukur, nonko'rbanda bo'ladi." Agar bir mo'minga Alloh taolo hidoyat,
takvo, istiqomat, iffat degan ne'matni bergan bo'lsa, ammo topish tushishi ko'p ham zo'r bo'lmasa. Mana shu odam nariyadagi puli ko'proq odamga qarasa, u qanaqa odamida puli ko'p odam. Iymon e'tiqoddan uzoq, ammo dunyosi katta. Agar o'sha odamni ko'rib turib, boyagi iymondagi odam o'zini mahrum qilingan, mahrum bo'lgan odam deb his qilsa, demak iymonni qadrini, hidoyatni qadrini bilmabdi. Hidoyatdan uzoq bo'lishlik evasiga dunyoni, matohini orzu qilmaslik kerak. Iymonda hidoyatda bo'lib turaylik, Alloh bersin. Ammo bu narsadan uzoq bo'lib turib, dunyoga erishadigan bo'lsak, biz o'tkazib qo'yamiz birodarlar. Shuning uchun birodarlar, siz bilan biz Payg'ambar alayhisalomni sunnatiga amal qilgan, odamlarga ilm, ma'rifat tarqatgan, Allohning hukmi bilan yashashga odamlarni chaqiradigan da'vatchi bo'laylik.